kimdir onu albatta taniydi va ism familiyasini, ish joyini, qayerlik ekanini aytadi. Xonamning chirog'i yonuq ekanini payqagan qaynonam eshikni og'zida taqqillatdi. Shivirlashga o'xshash past ovozda Sharifa, uxlamadingmi? Deb so'radi. Hozir yotaman. Kech bo'lib ketdi, bunday o'tiraverma. Uyqu qayoqda deysiz? Yuragim zardobga to'lib turli rejalar tuzdim. Psixiatr aytganidek, Mavlon tukun sochin hayotdan zerikib, men bilan o'yin o'ynaganmi? Düşmanlarımız gözümüzü açıp koymakçı buluşken mi? 2-15-1-30. Netice kanday çıkmasın, hiç kimde keçirmezlikke ahd kıldım. Bu nihayette ağır ahvalge düşken, vaxt karo ayonun telbavar kararıymaz. Allah kanday tabii, öz özüden tuğuladigen hulasa yedi. Oylam rastan ham kırıp taşlangan bolup çıksa, öz kulum bilan tabibini öldürüşke kast kıldım. Odamni bir necha lahzada sholga aylantirib qo'yadigan dorilar haqida Mavlon ba'zida gapirib qolardi. Shpris urishga ulgursam bo'ldi. Shu tahlid ona bo'riga aylandim. Qasos olish gali menga kelgan edi. Oxirgi vaqtlardagi hunarlarim qarindosh urug'ni xavotirga solib qo'ydi. Erimning mozorini kavlayotganimda qo'lga tushganim uzun quloq gaplar orqali tumanning chekka qishloqlarigacha yetib borgandi. Qancha-qancha juftlarning qo'liga nikoh qog'ozini tutqazganman. Ular chiroyli nutqimni, shirin kalomlarimni va jilmayib turishimni umrbod unutmaydilar. Qachonki baxt uyiga kelsa, to'ylarining video kassetasini yoki fotosuratlarini tomosha qilsa, meni eslashadi. Eri bilan bolalari o'ldirilib ketgan, o'zi esa tentak bo'lib qolgan deyishadi. Ko'chaga chiqib odamlarni kuzatib o'tirsam ham mishmish tarqaydi. Sharifa bugun darvozasi tagida o'tiribdi. O'tgan ketganlarga bir boshqacha qarayapti. Qo'rqib ketdim. Esqushi joyida emas. Tabibni to'y kassetasida ko'rib qolganimni ertasiga sumkachani yelkamga osib shaharga otlandim. Xususiy studiyalardan birida stop kadr degan xizmat turi borligini eshitgandim. Video kassetadan kerakli lavhani fotosurat qildiraman. Reja bo'yicha shifoxonalarni va dorixonalarni izg'iyman. Kimdir uni taniydi. Qasam ichamanki, o'sha shumqadam aslida tabib emas, diplomli vrach. Qayerdadir ishlaydi. Erim to'yga aytibdimi? Demak, bir necha yildan buyon tanish. Qaynonam yo'limni to'sdi. Yo'l bo'lsin. Shaharga borib kelay. Qo'y aylanay, tinch o'tir. Qiladigan muhim ishim bor. Qonim g'upirib ketdi. Har doim meni tentakka chiqarib oyog'imni chalasiz. Ikki xil tufli kiyib qayerga bormoqchisan o'zi? Qara ahvolinga. Ne ko'z bilan ko'rayki, poyabzalim ikki xil edi. Alam bilan qaytdim. Asablaring charchagan. Qaqshadi qaynona. Dam olishing kerak. Bugun mulla chaqirib o'qitmoqchiman. Ayanglar ham keladi. Yoshim bir joyga borganda shuncha ko'rguliklarni ko'rdim. Devorga suyanib polga o'tirib qoldi boyoqish. O'g'limning chirog'ini yoqib o'tiribman. Uyimni tashlab, mana rayonga kelib yashayapman. Sen ham o'zingni qo'lga ol, davolan. Dardimni davosini topish uchun shaharga borayotgandim. O'ynab kelishga emas. Yolg'iz borishing to'g'rimi? Ilgargi vaqtda sizdek bo'la olmayman aya. Yuzta o'likni ham ko'taradigan ilgargi odamlar. Unday dema, qo'y bolam. Qaynonam gapimni chort kesdi. Odamzod qaysi zamonda yashamasin, bolasining badaniga bir igna kirsa chida olmaydi. Meni chidab o'tiribdi bu shunkampir deb o'ylayapsanmi? Yo'q. Qaynonam labi ko'karib, shunday bosh chayqadiki, dardu alami menikidan kam emasligini ko'rdim. Kechasi bilan qarg'ab chiqqanim bor, xudoga solganim bor. Tuflingning juftini topdim. Yana bir mashmasha boshlaganimning daragini eshitgan qaynim oshxonadan chiqdi. Bizga tikilib turgach so'radi. Saratonda qishki tufli kiyib, yangam qayerga bormoqchi? Shaharga deydi. Yana ham bilmay qoldim. Mavlon jonimning mozori buzilmasdan o'lib ketsam rozi edim, dedi qaynonam yig'lamsirab. Yanga, gaplashib olsak bo'ladimi? Qaynim ichkari xonaga ishora qildi. Vaqtim yo'q, kechikyapman. Kechga degan nimangiz qoldi? Jahli chiqqan qaynim aytib tashladi. Hammasi yo'q bo'ldi.
bularning bari baxtsiz voqealar emas, qotilliklar deb quloq miyamizni qoqib qo'limizga berdingiz. To'g'ri, qotillik ekanini sezish mumkin. Fikringizga qo'shilaman. Lekin kim o'sha hayvonlar? Olchin itga turmushga chiqmaganingiz uchun shu ishni qilgan degan mishmishni ham eshitdik. Bilib qo'ying, akam uchun, bolalari uchun hammasini so'yaman. Faqat isbot kerak. Shu isbotni siz bilasiz, yanga. Fojialarning hammasi yo sizning, yo akamning, yo boshqa birovning kasriga bo'ldi. Yosh bolalarda hech qanaqa ayb yo'q. Ular o'ldirilgan bo'lib chiqsa, kimningdir tovonini to'lagan hisoblanadi. Ayting, kim sizga tegishgan? Kim o'sha dushman? Bilganimda yashirib yurarmidim? Nega akam bilan bolalarning boshiga bunaqa ko'rgulik tushdi-yu? Sizga va Neginaga, boshqacha qilib aytganda, akamning xotini bilan qiziga teginmadilar? Nega erkak jinsidagilar yo'q qilindi? Bu yerda qanday sir-sinoat bor, yanga? Qayoqdan bilaman? Tomingiz ketmagan mamobodo? Ha, mayli. Hech bo'lmasa, hozir qayoqqa borayotganingizni aytarsiz? Qizimni ko'rib kelishga, dedim dovdirab. Hozirgina shaharga degandi. Tizzasiga urdi qaynonam. Shurim qursin, rostdan ham buning bir gapi bor. Nega endi uyga qamalib o'tirishim kerak? Dedim va ularning tentak keliniga aylanib qolganimga asti chiday olmay tuflimni otib yubordim. Qiladigan maxfiy ishlarim bor, tushunarlimi? Hech qaysingiz aralashmang. Tez orada hammasini yakunlayman. Maxfiy ishingiz akamning go'rini buzish bo'lsa ayab o'tirmayman, dedi qaynim. Qarindoshlaringiz sizni psixbolnitsiyaga ko'rsatishni maslahat qilishayotgandan xabardormisiz? Sizni men himoya qilib turibman, men. Ko'rdik qanday himoya qilganingizni. Behruzni kuyib o'lganini aytayapsizmi? Tushunib olavering, deya yozgi oyoq kiyimimni axtardim. Qo'yinglar, urushmanglar, dedi qaynonam. Toza palakatlar bostiye, nima qilishni ham bilmayman. Qaynam biroz jim qoldi. Yong'in chiqqan kuni telefonda kimdir aldab chaqirgan. Chuv tushgan qo'ygan. Nima ham derdi? Ko'chaga chiqishga tayyor turardim. Bilaman, hozir qaynonam o'g'lini qo'shib jo'natadi. Yolg'iz chiqib ketishning amalini qilish xususida bosh qotirayotgandim. Qayerga ketsangiz keting, dedi qaynim. Men ham jo'nayman. Nikinani olib kelaman. U shu yerda, dadasining uyida yashaydi. Birovlarnikida nima qiladi? Nega birovlarniki bo'larkan? Ayamlarni birovlar deyapsizmi? Menga qarang, yanga. Ota uydan boshqa uy birovniki. Bu bir. Ikkinchidan, ayangiz Nikinani himoya qilishiga ikki dunyoda ham ishonmayman. Ayamga til tekkizmay. Shunda u yuragimga o'qday sanchiladigan gaplar aytdi. Ayangiz, biz boymiz, qo'rg'onimizdan qush ham uchib o'tolmaydi deb chuchvarani xom sanab yuribdi. Boshimizga tushgan musibatlar rostdan yomon odamlarning ishi bo'lsa qo'rg'on nima? Angliya qasri bo'lsa ham kirib borishadi. Ayangiz avval o'z jonini saqlash uchun xonasiga qamalib qolmasa menga ayting. Kim biladi? Balki bugun oxirgi sariq yaproq kelar. Sizga kelsin o'sha sariq yaproq. Men rahmatli quda buvaning kimi bo'laman? Deyarli hech kimi. Shuning uchun menga yuborishdan hech qanday mantiq yo'q. Nega dadamni qo'shyapsan? O'shqirdim qaynimga sensirab. Bu bilan nima demoqchisan? Qaynim bo'shashmadi. Guldoy oilaning dushmani yo'q ekan. Odam o'ldirib kimga zarar ketdi? Siz poksiz, akam oppoq. Dushman qayerdan keladi? Kim bor yana dushman orttiradigan? Rahmatli quda bova emasmi? Gaplaringizga quloq soladigan bo'lsak, bu fojialar allaqanday g'alamislarning ishlari shundaymi? Sizda yo'q, akamda yo'q. Kimda bo'ladi dushman? Dadangizda-da axir. Shu gapingni isbotlaysan yaramas. Haqorat qilmang, yanga. Quda bova bir umr qayerlarda ishlagani, qanchadan qancha dushman orttirgani bitta menga emas, hammaga, hatto sizga ham ma'lum. O'rtamizga qaynonam tushdi. Qani ikkimizga ham naf teksa. Qaynim ham og'ziga kelganini qo'ymay gapirardi. Dadangiz katta ishlarda yurgani yolg'onmi? Oxirgi vaqtlarda ishi sudga tushganichi, Tailand biznesmenlari bilan korrupsiyaga aralashganichi, 11 milliard so'm haqidagi gap-so'zlar yuribdi. Fojialar bir kalava bo'lsa,
bu kelevanın üçü dedengizge borup takaladı. Benim fikrim şu, görüde yotken dedemle tinç koy. Şu payt darvoza tagida maşine turmuz birdi. Bir faloketni sezgan yuragim kanadan çıkkuday güp güp urdi. Hakikatten boşumge navbatdagi musibat tushgan edi. Hovliga otilib kirgan akamning yuzi qonga belanganini ko'rgan zahotim jon holatda Nigina deya qichqirib yubordim. Niginam qani? Qani akajon? Faqat o'ldi demang. O'ldi demang akajon. O'ldi demang. Akam tomon chopmoqchi bo'laman. Oyoqlarim mayishib yiqilaman. Turmoqchi bo'laman, uddalay olmayman. Bor ovozim bilan nola qilaman. Yuzimga suv sepildi. Nigina dedim akamga qarab. Qo'rqma Sharifa, biz uni topamiz, dedi akam. Unga hech nima qilgani yo'q. Oilalaringa rostdan ham jinoiy guruh hujum uyushtirayotgan ekan. Sen haq bo'lib chiqding. Tez yordam chaqirishga majbur bo'lishdi. Qanday voqea yuz berganini ukoldan keyin bildim.